Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Nasab ertaga Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichida o'z yurishini boshlaydi. Ajdarlar birinchi turda Qatarning Al-Sadd jamoasi bilan kuch sinashadi. Nasab 2018-yil Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichida bu jamoa bilan o'ynagan. Qarshida bo'lib o'tgan birinchi bellashuvda Aziz G'aniyevning penaltidan kiritgan yagona goli evaziga 3 ochko qo'lga kiritilgandi. Dohada bo'lib o'tgan javob uchrashuvida qarshiliklar yirik 4-0 hisobida mag'lubiyatga uchragan. F guruhi 1-tur Al-Sadd Nasab uchrashuvi Toshkent vaqti bilan ertaga soat 22:15 da boshlanadi. Voqealar rivojini kanalimiz orqali kuzatib boring. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.